Bu yil yoz fasli odatdagidan issiq bo'ldi. Harorat yillik me'yorlardan yuqori ko'rsatkichlarni tashkil etdi. O'tgan hafta yakunida, ya'ni dam olish kunlari G'arbiy Qozog'iston hududlaridan salqin havoning kirib kelishi haroratni me'yordan 3-5 darajaga pasayishiga olib keldi. Ammo mazkur haftaning chorshanbasidan boshlab yana harorat keskin isiydi degan xabarlar tarqaldi. Xo'sh, issiq harorat qancha davom etadi? Hozirgi lavhamiz orqali bu haqda bilib olasiz. Bu yilgi iyul oyi meteorologik kuzatuvlar tarixidagi eng issiq oy deb e'lon qilindi. Iyul oyida quruqlik hamda okean yuzasidagi o'rtacha harorat 20-asrdagiga nisbatan 1167 darajaga oshgan. Bu yilgi ko'rsatkichlar esa avvalgi yilgi ko'rsatkichlardan 0.01 darajaga yuqorilagan. Mutaxassislarning aytishicha, mazkur haftaning chorshanbasidan Eron hududlaridan yana issiq havo kirib kelishi kutilmoqda. Havo harorati asta-sekin ko'tariladi va haftaning oxiriga kelib kechalari 18-20 darajagacha kunduz kunlari 36-38 darajagacha ko'tariladi. Shu kunlarda G'arbiy Qozog'iston orqali salqin havoning kirib kelishi haroratni me'yordan 3-5 darajaga pasaytirdi. Haftaning boshida salqin ob-havo saqlanib turadi. Bugun 30-35 daraja atrofida bo'lishi kutildi. Ertadan boshlab salqin havo massalari O'zbekiston hududidan asta-sekin chekina boshlaydi va uning o'rniga Eron hududlaridan nisbatan issiq havo kirib kelishi boshlanadi. Havo harorati asta-sekin ko'tariladi va haftaning oxirlariga kelib kechasi 18-20 daraja, kunduz kunlari 36-38 darajagacha ko'tarilishi kutiladi. Respublika bo'yicha hafta davomida o'rtacha bo'lgan shamollar bilan quruq va asosan kam bulutli ob-havo saqlanib turadi. Ayrim tog'li hududlarda 20-22 avgustda momaqaldiroq bilan qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. Surayyo Otayeva, Nodir Xolmatov, Yoshlar.